Assalamu alaikum aziz dostlar. Sizlar bilan doimgidek Juni Uz kanali va mendan yangi video. Demak, bugungi videomizda sizlar bilan Royal Pass'da bo'ladigan skillar haqida gaplashib o'tamiz. Royal Pass'ni RP Perky keldi. O'sha haqida asosiy maqsadni qo'ygan holatda sizlarni tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demak, biz boshladik. O'g'li, kimga 100 si kerak bo'lsa, men 100 si xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizarda admin, padmin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, sizlarga javob berib, 100 si'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 si kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim Telegram kanalimda ham. Bor narxlar menga murojaat qilaverasizlar. Joni to'g'oni o'zlaridan. Birinchi o'rinda ko'zga tashlanadigani bu o'sha full kostyumimizda ranglarni o'zgarish tartibi juda ham ajoyib tarzda ranglarni o'zgartirib olishingiz mumkin bo'ladi va u bilan birgalikda upgrade the best ni ko'rishingiz mumkin bo'lar ekan. Shunchaki ajoyib gap bo'lishi mumkin emas, razrabochilar albatta harakat qilishga. Bundan tashqari birinchi levelimizda bunaqangi skorpion uchun va bunaqangi kostyumchani ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 40 level kostyumi esa o'shanaqangi qorbola ko'rinishidagi ajoyib kostyumcha taqdim etilganligi ko'rinib turibdi. Normal qilib ishlangan RP Perky'da bu yerda transport uchun skin ham ko'rsatish mumkin bo'lar ekan. Demak, katta Royal Pass'dan sotib olsak, biz 1920likda mana shunaqangi mototsikl, qor mototsikli uchun skinni taqdim etishmoqchi ekan. Ko'rinishchasi normal, demak, Royal Pass'imizda mana shunaqangi skinlar bo'lishi aytib o'tilgan. Katta Royal Pass'ni olgan paytimizda, demak, Victory Dance bunaqangi emotsiyasini ham qo'lga kiritishimiz mumkin bo'lar ekan. O'sha emotsiyachan kechagi videoda men sizlarga hammasini aytib o'tgan edim. Bu yerda katta royal pasni olgan taqdirimizda ramka, emotsiya va mototsikl birgalikda taqdim etilar ekan. 720likda esa mototsikl shunchaki vremeniy tarzda taqdim etiladi. Pastida esa RP o'sha premium case va classic case kuponlarini ko'rishingiz mumkin bo'lar ekan. Shunchaki oddiy narsalar bilan bu yerda aldab qo'yishgan desam adashmagan bo'laman. Davom etamiz. Birinchi level kostyumchamiz va u bilan birgalikda keladigan skorpion. Ko'rinishchasi oddiygina tartibda tayyorlab berilgan. Manimcha legendarni bo'lsa kerak, lekin epicskiga juda ham tortadi. Skorpion uchun esa bunaqangi ko'rinishdagi, demak, skinchani taqdim etishgan. Demak, 40 levelimizda bunaqangi ajoyib kostyum, qo'rqinchli kostyumchani taqdim etishgan. Ko'rinishchasi normal. Qo'lida manimcha nimaga o'xshab turibdi? Bu o'sh yumpiga o'xshab ketdi. To'g'risini aytaman, unchalik ko'rinishi sal netoroq ekan. Bu yerda qoplon ko'rinishdagi bike, ya'ni snow bike deb ko'rsatish mumkin bo'lar ekan. Demak, o'zgarish tartibi full kostyumimizda jenski personaj uchun tayyorlab berilgan. O'zgarish tartibi mana shunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi. The best kilchati shunaqangi qoplon tematikasi, qor qoploni tematikasiga mos ravishda uning kilchati ham shunaqangi bo'lar ekan. Demak, mifitski kostyumchamiz bosh kiyimi bilan birgalikda 40 levelda taqdim etiladi. Demak, upgrade granata ham bo'lar ekan bu yerda. M249 ryukzagini bu yerda ko'rishingiz mumkin bo'ladi taqdim etilgani. Bu yerda ranglarni o'zgarish tartibi bu yerda, demak, bu Yumpi emas, Thompson uchun skin ekan. Bu yerda demak M249 yana Chiyuk uchun skinni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qor snow bike, cho'yoqli mototsiklga skinni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Parashut uchun skinlar bor. Demak, Avesca, granata, molotov uchun skinlar va ryukzak. Hammasi albatta Royal Pass'da taqdim etiladi. Xudo xolasa Royal Pass chiqadi, o'sha paytda sizlar uchun to'liqroq video qilishga harakat qilaman. Shuning uchun bizdan uzoqlashmanglar, albatta kelasi videolarda hammasini super tarzda ko'rsatishga harakat qilaman. Ma'lumotlarga qaraganda, bizga 10 noyabr kuniga mana shu Pagani
transportlari qo'shilar ekan, u bilan birgalikda razrabochiklar bilan o'zlari tayyorlagan superkarlarni ham qaytarishlari mumkin bo'lar ekan. Paganini o'z 7 transporti bo'ladi, barchasi kupe uchun ke safar sizlar bilan ko'rib o'tgan edik. Undan tashqari yana 6 o'sha razrabochiklarni o'zlarini transportlari qaytishi mumkin ekan. Nimagadir hozirgi kostyumlarni ko'proq 18 plus qilib tayyorlab tashlayapti. Munosini to'g'risi tushunmadim. Bolalar o'yinlar asosan endi bu juda ham yosh bo'ladigan nima bolalar uchun tayyorlangan o'yin. Afsuski bu o'yinda o'sha ochiqroq yoki boshqa nimalarni ko'rsatgan holatda kostyumlarni bizga taqdim etishyapti. Bu safarki X kostyum ham 18 plus tarzida taqdim etilgan. U bilan birgalikda IS-32 uchun skinni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Uning nimasi loot box mana shunaqangi ko'rinishda va u ham tez orada bizga qo'shiladi va taqdim etiladi. Bugunga sizlar uchun tayyorlagan qisqacha video ham shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.